Favqulodda vaziyatlardan hech kim himoyalanmagan. Shu sababdan fuqarolarda tabiiy va texnogen tusdagi ofatlarga tayyorgarlik ko'nikmalarini shakllantirish ko'plab insonlar hayotini saqlab qolishi mumkin. Sanoat korxonalarida doimiy ravishda o'tkaziladigan o'quv taktik mashg'ulotlari nafaqat noxush holatlarning oldini olishga, balki tovar moddiy boyliklarni saqlab qolishga xizmat qilishi bilan ham ahamiyatlidir. Jumladan kuni kecha bo'lib o'tgan mashg'ulotda shartli zilzila oqibatlari bartaraf etilib, tabiatga kimyoviy moddalar tarqalishining oldi olindi. Temiryo'l sexida tabiiy tusdagi favqulodda vaziyat yuz berib, natijada korxonaga keltirilayotgan 60 tonnalik sisternadagi ammiak zaharli moddasi atrofga tarqaldi. Korxona mas'ullari yuz bergan vaziyat haqida zudlik bilan tegishli tashkilotlarga xabar berishib, xodimlar xavfsiz hududga evakuatsiya qilindi. Sisternadan sizib chiqayotgan gaz korxona qutqaruv otryadi tomonidan bartaraf etildi. Beton qurilmalar ostida qolib jarohatlangan ishchilarga voqea joyiga vaqtida yetib kelgan favqulodda vaziyatlar bo'limi qutqaruvchilari birinchi yordam ko'rsatishdi. Qisqa tutashuv natijasida bo'lgan yong'in tezkorlik bilan o'chirildi. 20 dan ortiq maxsus va yordamchi texnikalar jalb etilgan o'quv mashg'ulotida ishtirokchilarning hamkorlikda amalga oshirgan harakatlari baholandi. Tadbir so'ngida yo'l qo'yilgan xato va kamchiliklar yuzasidan tegishli tavsiyalar berib o'tildi.